Mana aziz yurtdoshlar, ikkita O'zbekiston avtobusi bugun mana chiqadi. Mana shu 2 nomer 14-chi oktyabrga nasib bo'lsa yo'lga chiqadi. Mana kimda kim bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 8965-212-9884. İsmimni o'zim ko'rsatib qo'yaman. Bemalol telefon qilib, WhatsApp orqali bog'lanib, gaplashib, bilet bron qilsalaringiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.